toshkent davlat agrar universitetida lantek kompaniyasi tomonidan qishloq xo'jaligini raqamlashtirish mavzuida tadbir bo'lib o'tdi unda talaba va o'qituvchilarga yangi loyihalar taqdim etildi bundan tashqari kompaniyaning kelgusidagi faoliyati muhokama qilinib agrar universiteti xodimlarining ma'ruzalari ham tinglandi bugungi seminarimizdan asosiy maqsad shu agrar instituti talabalarini raqamli texnologiyalarga bo'lgan qiziqishini yanada kuchaytirish va ularga chuqurroq bilim berish biza ikki ming yigirma birinchi yilga mo'ljallaganmiz nafaqat o'zimiz balki demak o'sha chetdan o'qituvchilarni zavod muhandislarini taklif qilib demak shu institut talabalari bilan bevosita muloqot qilish o'ylaymanki muloqot davomida ularni qiziqishi ortadi va bevosita shu dallada amaliy mashg'ulotlarni o'tish shu ekish terish jarayonlarini o'zligini ko'zi bilan ko'rib shu texnikalarda ishlata bilishi yaqin kelajakda shu chunjir texnikalarda qo'llanilgan raqamli texnologiyalarni ishlata bilishligi bu talabalar uchun juda katta imkoniyatlarni ochib beradi va o'zligini shu ish jarayonlarida tadbiq qilish imkoniyatini yaratib beradi mazkur tadbirning dolzarbligi shundaki raqamli tizim mamlakatimiz uchun ustuvor yo'nalishlardan biri hisoblanadi lantek esa uning rivojlanishiga faol tarzda hissa qo'shib kelmoqda bu harakatlar avvalambor yoshlarni qo'llab quvvatlash va davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarni amalga oshirishga yo'naltirilgan